Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Looklink satırlarga oid bo'lgan masalalarning yechimlari 2-qism video darslik. Ushbu video darslik orqali siz Looklink satırlarda mavjud bo'lgan bog'larga oid masalalarni ko'rib chiqamiz. Demak, bizda 41-masala. DNK tarkibida 400 ta nukleotiddan iborat bo'lsa, unda nechta fosfodiefer bog'lar borligini topishimiz kerak. DNKda fosfodiefer bog'lar bu bir zanjirdagi yonma-yon joylashgan nukleotidlarni bir-biriga bog'laydi. Masalan, guaninga sitozinni, sitozinga timin va mana shu tartibda nukleotidlarni bir-biriga bog'laydi. DNKdagi fosfodiefer bog'lar soni umumiy nukleotidlar sonidan doim 2 taga kam bo'ladi. Demak, bizda DNKda 400 ta nukleotid bo'lsa, ushbu DNK tarkibida umumiy 398 ta fosfodiefer bog'i bo'lgan. Ikkini ayirib qo'yish orqali shunchaki oddiy yechim bilan masalani ishladik. 111-masala. DNK tarkibida 1200 nukleotiddan iborat bo'lsa, biz ushbu DNKdagi vodorod bog'lar sonini topishimiz kerak. Vodorod bog'lar bu DNK qo'sh zanjirni bir-biriga bog'laydi. Ya'ni adeninni timinga bog'lovchi 2 ta vodorod bog' mavjud, guanin va sitozin orasida esa 3 ta vodorod bog' bo'ladi. Demak, biz birinchi DNKda nukleotidlar tarkibini aniqlab olishimiz kerak, ya'ni har bir nukleot nechtadan ekanligini. Demak, DNKda adenin 25% ekanligi bildirilmoqda. Timin unga komplementar bo'lganligi uchun ham 25% bo'ladi. Ikkalasi umumiy 50% bo'lsa, qolgan DNKdagi 50% nukleotid bu guanin va sitozin bo'lgan, ya'ni har biri 25% dan bo'lgan. Endi DNKdagi vodorod bog'larga to'xtalamiz. Guanin va sitozin orasida 3 ta vodorod bog' bo'lganligi uchun guanin yoki sitozindan birining sonini 3 ga ko'paytirsak, ular o'rtasidagi vodorod bog'lar kelib chiqadi. Adenin va timin orasida 2 ta vodorod bog' bo'lganligi uchun timin yoki adenindan birining sonini 2 ga ko'paytirish orqali ular o'rtasidagi vodorod bog' sonini topamiz. Natijani qo'shganimizda bizda DNKdagi umumiy vodorod bog'lar kelib chiqadi. Demak, oldin DNKdagi nukleotidlarni aniqlab olamiz. Masalan, guanin sonini topamiz yoki sitozin sonini topsak ham bo'ladi, bizga farqi yo'q. Demak, DNKda umumiy 1200 ta vodorod nukleotid bor. Bu yerda guanin 25%. Shuning uchun 0,25 ga ko'paytirsa guanin soni, ya'ni 300 kelib chiqadi. Adenin sonini ham topamiz. Umumiy nukleotidlar sonini adeninning foiziga, ya'ni 0,25 ga ko'paytirsak 300 adenin nukleotidlar soni kelib chiqadi. Endi vodorod bog' sonini topamiz. Buning uchun guanin soni 300 ni biz 3 ga ko'paytiramiz. Chunki 3 ta vodorod bog' saqlaganligi uchun. Demak, guanin va sitozin orasida umumiy 900 ta vodorod bog' bo'lgan. Adenin sonini 2 ga ko'paytiramiz, chunki adenin va timin orasida 2 ta vodorod bog' bo'lganligi uchun. Ular orasida 600 ta vodorod bog' bo'lgan. Umumiy esa bizda DNK tarkibida 1500 ta vodorod bog' bo'lgan ekan. Masalamiz mana shunday ishlanadi. Navbatdagi 115-masala. Ushbu masalada DNKning uzunligi 68 nanometr ekanligi bildirilmoqda. Bizning vazifamiz undagi vodorod bog'lar sonini topishimiz kerak. Birinchi navbatda DNKning uzunligi asosida undagi nukleotidlar sonini topamiz. Buning uchun birinchi bitta zanjirdagi nukleotid sonini topamiz. Bizga berilgan 68 nanometrni 0,34 nanometrga bo'lamiz. Chunki DNKda yonma-yon joylashgan nukleotidlar orasida 0,34 nanometr masofa bo'ladi. 68 ni biz 0,34 ga bo'lsa 200 kelib chiqadi. Demak, DNKning bir zanjirida 200 nukleotid bo'lgan. Ikkinchi zanjir ham komplementar bo'lganligi uchun 200 nukleotid saqlaydi. Umumiy hisobda DNKda 400 ta nukleotid bo'lgan ekan. Endi DNKda bizda 400 ta nukleotid bo'lsa, har bir nukleotid sonini topamiz. Timin 35% ekanligi bizda masalada bildirilmoqda. Timin 35 bo'lsa, adenin ham 35% bo'ladi. Ikkalasi umumiy 70% bo'lsa, qolgan 30% nukleotidni guanin va sitozin tashkil qilgan. Ya'ni har birining ulushi 15% dan bo'lgan. Endi nukleotidlarning foiz asosida ularning sonini topamiz. Masalan, guanin sonini topadigan bo'lsak, buning uchun biz DNKda umumiy nukleotid 400 ni 0,15 ga ko'paytiramiz. Sabab guanin bizda 15% bo'lganligi uchun. Demak, DNK tarkibida 60 ta guanin nukleotidi bo'lgan. Endi adenin sonini topamiz. Bunda ham 400 ni 0,35 ga ko'paytiramiz, chunki adenin 35% bo'lganligi uchun. Umumiy
140 ta nukleotidga bo'lgan vodorod balonini topamiz. Guanin sonini 3 ga ko'paytiramiz. Yuqorida aytib o'tganimizdek, 3 ta vodorod bog' saqlaganligi uchun, demak guanin va sitozin orasida 180 ta vodorod bog' bo'lgan. Adenin sonini 2 ga ko'paytiramiz. Demak, adenin va timin orasida 280 ta vodorod bog' bo'lgan. Umumiy DNKda esa 460 ta vodorod bog' mavjud bo'lgan ekan. Masalamiz mana shu tartibda ishlanadi. Keyingi 120-chi masala. DNK tarkibida 1000 ta nukleotid bor va ushbu DNKda 1300 ta vodorod bog' bo'lsa, biz DNKdagi adenin nukleotid sonini aniqlashimiz kerak. Biz DNKda hozir qanchadan adenin, timin yoki guanin sitozin borligini bilmaymiz. Shuning uchun ularni ma'lum bir nomalumlar bilan belgilaymiz. Masalan, adenin soni bizda x bo'ladigan bo'lsa, timin ham unga teng bo'lganligi uchun x bilan belgiladik. Guanin va sitozin sonini esa boshqa bir nomalum y bilan belgilaymiz. Demak, bu DNKdagi nukleotidlarning tarkibi mana shunday bo'lgan deb nomalumlar bilan belgiladik. Endi vodorod bog'lar. Adenin va timin orasida 2 ta vodorod bog' bo'lganligi uchun 2x bo'ladi, chunki nukleotidlar soni 2 marta ko'p. Guanin va sitozin orasida 3 ta vodorod bog' bo'lganligi uchun guanin yoki sitozin soni 3 ga ko'p, ya'ni 3y bo'ladi. Endi tenglamani tuzamiz. Adenin va timin yig'indisi 2x, guanin va sitozin yig'indisi 2y. Umumiy DNKda 1000 ta nukleotid bo'lgan. Bu masala shartida bildirilgan. Endi vodorod bog'lar. Adenin timin orasida 2x vodorod bog' bor, guanin va sitozin orasida 3y vodorod bog' bor. Ya'ni ularning soni 2 marta ko'p. Umumiy DNKda 1300 ta vodorod bog' bo'lgan. Bu ham masala shartida berilmoqda. Tenglamani ishlaymiz. Bu yerda tenglamani nomalumlar sonini kamaytirish uchun ayirib yuboramiz. Yuqoridagi tenglamadan pastdagi tenglamani ayiramiz. Bunda xlar 2x dan 2x narsa yo'qolib ketadi, ya'ni 0. 3y dan 2y narsa y qoladi. 1300 dan 1000 ayirganimizda 300 qoladi. Demak, y 300 chiqdi. Endi ikkinchi nomalum x ni topamiz. Buning uchun yuqoridagi tenglamadan foydalandik. 2x ko'paygan plus 2y edi. Endi y aniq son bo'lgani uchun o'rniga 300 ni qo'ya qoldik. Demak, shu tenglamamiz ishlaydigan bo'lsak, bizda x 200 chiqadi. Tenglama mana shu tartibda ishlanadi. Demak, biz x qilib adenin sonini belgilagan edik. Adenin 200 ta ekan, timin esa unga teng 200 ta bo'ladi. Guanin va sitozin 300 tadan bo'lgan. Masalada bizda adenin soni so'ralgan, adenin 200 ta bo'ladi. Masalamiz mana shu tartibda oddiy usul bilan ishlanadi. Navbatdagi 127-chi masala. Ushbu masala shartiga ko'ra DNKda adenin nukleotidlar soni guanindan 3 marta ko'p ekanligi bildirilmoqda va DNKda umumiy 800 ta nukleotid bor. Bizning vazifamiz DNKdagi vodorod bog'lar sonini topishimiz kerak. Bu yerda ham nukleotidlarning nechtadan ekanligini, ya'ni tarkibini bilmaymiz, shuning uchun nomalumlar bilan belgiladik. Masalan, guanin soni x bo'lsa, sitozin ham unga teng x bo'ladi. Adenin soni esa guanindan 3 marta ko'p ekanligi masalada bildirib o'tilgan. Demak, adenin 3x bo'ladi, chunki guanindan 3 marta ko'p. Guanin x, adenin 3 marta ko'p, 3x. Timin adeninga teng bo'lgani uchun u ham 3x bo'ladi. Umumiy hisobda DNKda 800 ta nukleotid bor. Ya'ni guanin x, sitozin x, adenin 3x, timin 3x, umumiy 800 ta nukleotid bor. Tenglamamizni ishlaydigan bo'lsak, bizda x 100 chiqadi. Demak, guanin soni 100 ta bo'lgan, sitozin ham 100 ta, adenin va timin 300 tadan bo'lgan ekan. Endi vodorod bog'larini topamiz. Buning uchun guanin sonini 3 ga ko'paytiramiz. 300 ta vodorod bog' bo'lgan guanin va sitozin orasida timin sonini 2 ga ko'paytiramiz. Adenin va timin orasida 600 ta vodorod bog' bo'lgan. Umumiy DNKda esa 900 ta vodorod bog' bo'lgan ekan. 193-chi masala. Ushbu masalada DNKda 1400 ta vodorod bog' mavjud ekanligi aytilmoqda va bizning vazifamiz DNKdagi adenin nukleotid sonini topishimiz kerak. DNKda timin nukleotidlar soni guanindan 2 marta ko'p ekanligi aytilmoqda. Bu yerda ham nukleotidlar tarkibini bilmaganligimiz uchun nomalumlar bilan belgilaymiz. Masalan, guanin soni x bo'lsa, sitozin ham unga teng x bo'ladi. Timin soni esa guanindan 2 marta ko'p ekanligi masala shartida aytilmoqda. Demak, timin 2x, adenin ham unga teng bo'lganligi uchun 2x bo'ladi. Umumiy, endi vodorod bog'lar.
Guanin zetasining orasida 3 ta vodorod bog' bo'lgan. Shuning uchun ular sonini 3 ga ko'paytiramiz. Ya'ni x ni 3 ga ko'paytiramiz, 3x. Adenin temin sonini esa 2 ga ko'paytiramiz. Adenin 2 bo'lgan, 2x bo'lgan, uni vodorod bog'ini topish uchun 2 ga ko'paytirsak 4x. Demak, adenin temin orasida 4x vodorod bog'i bo'lgan, guanin zetasining orasida 3x vodorod bog'i bo'lgan. Umumiy hisobda esa bizda 1400 ta vodorod bog' mavjud bo'lgan. Tenglamamizni ishlaydigan bo'lsak, bizda noma'lum, ya'ni x 200 chiqadi. Demak, guanin soni 200 ta bo'lgan, zetasin ham 200 ta bo'lgan, timin ulardan 2 marta ko'p, 400 bo'ladi, adenin esa timinga teng 400 bo'ladi. Bizda masala shartida adenin soni so'ralgan, adenin 400 ta ekan. Masalamiz mana shu tartibda ishlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ushbu masalalarga oid bo'lgan bilimingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, Telegram kanalimizdagi masalalarni ishlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.